Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorg'va ishqbozlari, qo'chqor ishqbozlari. Mana bugun 2-iyul haftaning yakshanba kuni, hammangizga dam olish kunlari maroqli bo'lsin. Biz sizlarga Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida Sotijon ukamizning xonadonida sotiladigan Edilbay chibuzishga kelgan, boqishga tayyor bo'lgan qo'chqorlar bor. Shularni mahnavolarni yortib beramiz. Oldi chibuzishni boshlagan. Videolar ko'rishdan oldin albatta like bosib qo'llab-quvvatlab turing. Kanalda mehmon sifatida kuzatayotgan bo'lsangiz, o'ng tarafingizda obuna bo'ling yoki podpisatsiya knopkalari bor. Shuni bir marta bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ying. Shunda biz kiritayotgan videolar sizga birinchilardan SMS tarzida yetib boradi. Telegram kanalidan kelgan xabarlarni qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni olib berishga harakat qilamiz. Soni 15 ta Edilboy qo'chqorlarimiz. Yebichi sog'liqlari xudo xolasa joyida. Dastlabkasi vodiy bo'ylab bor. 5 tadan ko'proq olsangiz Toshkent, 10 tadan ko'p olsangiz Samarqandgacha dastlabkalarni qilib beriladi. Hop, telefon raqamlari 97lik kodi bilan 177 17 73, 94lik kodi bilan 330 39 raqamlariga aloqa chaqirasiz. Bo'ylari 78-80 atrofida. Qo'chqorlar ko'ryapsiz, holatlari yaxshi. Xudo xolasa. Port ko'rilgan, hurmatli obunachilar, 55 kilodan 60 kilogacha bo'lgan qo'chqorlar. Ichida endi 57 kilosi ham bor, 59 kilosi ham bor, 60 kilodan sal oshig'i ham bor. O'rta hisobda mana shu holatdagi qo'chqorlar. Ichida bitta oq qo'chqor yuribdi, o'sha 52 kilo kelgan. Eng kichkinasi o'sha oq qo'chqorimiz, mana ko'rayotgan bo'lsangiz 52 kilo. Hop, bularni puliga keladigan bo'lsak, pullari optim narxga 2 million 900dan kami bor, kelishi degan joyi bor, bemalol aloqa chiqib bog'lanishingiz mumkin. Xudo xolasa yedish sog'liqlarga garantiyasini beradi. Qo'chqorlarni ham ko'ring, hammasi quloqlari butun qurbonlikka so'yib joylarini bo'shatgan akalar bo'lsa, hammasini bir kishi olib maza qilib boqaman deganlarga tavsiya qilinaveradi. Mana orqalaridan ham ko'rinishi, xudo xohlasa yaxshi olib maza qilib baraka topadigan. Aytilgan narxidan kami bor o'tib beriladi, savdolashib bemalol olinaveradi. Soni 15 bosh. 78-80 atrofida o'lchangan holatida. Mana videoda katta yo kichkina ko'rinib qolishi mumkin, shuning uchun killalari aniq, bo'ylari hammasi. Manzil lokatsiyasini Rahmatjon Uz Telegram kanaliga tashlab qo'yamiz. Bemalol adashmasdan topib kelishingiz mumkin. Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i. Ko'rsatilgan nomerlarga aloqa chiqib adreslarda yana so'rab olish imkoniyati bor. Mana tavsiya qilib ketamiz, yaxshi qo'chqorlar. Edilboy. Bunaqasi deb kelavermaydi, bilasiz, bozorlarga ham kattalari, semizlari ko'p. Boqaman deydigan akalarga mana boqma qo'chqorlardan tavsiya qilib ketamiz. Bemalol boshqa kanallar bilan, bozorlar bilan solishtirib olishingiz mumkin. Narxlar qulay narxda. Kami bor yana. Savdolashib olishingiz mumkin. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Like bosib qo'llab-quvvatlab, fikrlar bo'lsa kommentariyada qoldirib qo'ying. Telefon qilib, real bermagan narxi bo'lsa, keyin yozib qo'ysangiz bo'ladi. Ko'pchilik narx eshitib ham fikr bildirib qo'yapti. Narx aytiladi, savdolashib olish imkoniyati bor. Har doim narx aytilgan. Bozorda yurgan aka-ukalar biladi buni yaxshi. Musofirda ko'rayotgan akalarga ham hammani ishlariga rivoj tilaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.